keçki hayot devam etyapti bu yerlarda. Keçki hayotni video syomka qilishdi. Harakat qilamiz. Yaxshiroq chiqishiga, lekin yomg'ir yog'ardi. Balkim men o'zim ko'ra olmayman, lekin olaman, harakat qilaman. Shunda ham bu yerga avjim. Bu taraflarni ko'p olganmiz kechasi. Kunduzi olinmagan, xudo xolisa kunduzi olib berish niyatim bor. Bu tomonlarga hech yurmadik. Bu tarafga ham ozgina yuramiz. Kechki hayot. Zontiklar pas bo'lsa urib olishadi. Oynasiga yomg'ir tegdi kamerani. Buni bunaqa video qilgandan qilmagan ham yaxshi. Apertizi Titovo. Ajoyib nomi bor ekan bu restoranni. Ham shularga tegishlikmi yoki boshqami? Boshqa. Bu yerda. Bu yerda qurilish ketyapti-ku, qurilish ketyapti-ku, joy shunday qilib to'sib olishadi yaxshilab, keyin qurilish boshlashadi, tepasida remont qilishadi, boshqa qilishadi, o'zgartirishlar kirishadi. Insonlar bemalol qatnash uchun to'sqinlik qilmaslik uchun gavjum joy bo'lgani uchun bu yerda juda ham gavjum joy. Video xohlasa xohlamasa qimirlab ketyapti kamera. Bilmadim qanday qilib hal qilish kerak bu kameraning ishini. Juda ham qiziq. Bu tarafiga yuramiz. Birinchi ko'chasi. Ya'ni bu yerda poytaxt bo'lgani uchun kechki hayot ham kunduzgi hayot ham doim gavjum bo'ladi. Ishxonalar, ishxonadan keyingi uchrashuvlar, chiqish tashqariga, ishdan keyingi odamlar 11-12 gacha, shundan soat 8 gacha uxlab, ya'ni ishga ketishadi. Tem bo'l ertaga yakshanba uxlashadi ko'proq. Shularning hisobiga bemalolchilik hamma. Chunki yomg'ir ko'p yog'ib qo'yapti. Yomg'ir yog'ayotganda kameramni yig'ishtirishga majburman shu joyda. Chunki tayyorgarlik ko'rmagandim, zontigim yo'q edi, ustiga tushadi suv. Sog' bo'linglar azizlar, tinch bo'linglar. Yaxshiroqda ko'rishaylik. Tower Records. Bu ko'chaga ham luz qo'yishibdi. Oldin yo'q edi. Ko'payapti, ancha ko'payib qopti. Rets Pret man je qiziq. Studentlarga ishlar doim bor bu yerda. Studentlarga hamma vaqt ish topiladi. Kuniga 80 dan 150 kacha. 80 eurodan 150 kacha studentlarga doim ish bor. Ish topiladi azizlar. Joyda buni o'chirsak. Sağ bulayım, aman bulayım. Yom diye noodle var.